Bugun biz Toshkent City Mallga kelganmiz. Ko'rib turgan aynan mana shu krossovkalarni to'liq nomini topgan odamga shu krossovkani hadya qilib yuboramiz. Krossovka yutib olishingiz mumkin. Nike brendidan ochilib yopiladigan bu подсказка sizga, mana shuni to'liq nomini topsangiz bo'ldi. Да, to'liq modelni nomi. Знаешь, yangi chiqqanmi? Да? Nike'ni hammasini bilaman man. Сюда. Ko'rdilar, o'qolmayapti уже даже. Подсказку bervoring. Полное название модели, если ты угадаешь, Я ходил в Джорданах, Данк Лоу. Я не знаю. Не угадали. Хорошо, Ну, это спасибо не большое. Assalomu alaykum. Savolimiz bor, qatnashib ko'rasizmi? Assalomu alaykum. Savolimiz bor, javob bera olasiz. Savolimiz bor, qatnashasizmi? To'liq nomini topishingiz kerak. Nike'larni tushunmayman. Ha, Nike giymaysiz hozir. Kiyaman, но farqiga bormayman hech. Ko'rib turganingizdek, ushbu krossovkamizni to'liq nomini hech kim topa olmadi. Bu imkoniyat sizlarda bor. Bemalol kommentariyaga yozib turib, agarda to'liq nomini to'g'ri topa olsanglar, har bitta to'g'ri topgan odam uchun do'konimizdagi barcha tovarlarga 15% скидка sizlar uchun hadya bo'ladi. Hammanglarni Germanado do'konida kutib qolamiz.